Salom do'stlar. Bugun sizlarga mashhurlar haqidagi roliklarni davom ettirgan holda aktrisa Muyassar Berdiqulova haqidagi ma'lumotlarni taqdim etamiz. Aktrisa Muyassar Berdiqulova 1968-yil 18-noyabr sanasida Namangan viloyatining Norin tumanida tavallud topgan. U oilasida 6 farzandning biri. Muyassar Berdiqulova 17 yoshida aktrisa bo'lish orzusida poytaxtga kelgan va Toshkent teatr va rassomchilik oliygohiga o'qishga kirgan. Oliygohni tamomlagach o'z faoliyatini Abror Hidoyatov nomidagi drama teatrida boshlagan. Keyinroq, ya'ni 2007-yildan faoliyatini O'zbek milliy akademik drama teatrida davom ettirgan. Ushbu aktrisa ko'pchilikka filmlardagi rollari bilan tanilgan bo'lib, hozirgacha u o'nlab spektakl va filmlarda ishtirok etgan. Muyassar Berdiqulova o'zining aktrisalik faoliyati orqali 2013-yilda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoni bilan taqdirlangan. Ushbu aktrisa Yusufjon ismli insonga turmushga chiqqan. Hozirda ularning bir qiz va ikki o'g'il farzandlari bor. Aktrisaning turmush o'rtog'i ham san'at sohasi vakili bo'lib, hozirgi kunda u san'at va madaniyat oliygohida o'qituvchi sifatida faoliyat yuritadi. Bugungi kunda Muyassar Berdiqulova 50 yoshda bo'lib, hozirda u o'z faoliyatini milliy teatrda davom ettirib kelmoqda. Har galgiday ushbu qahramonimizning ham kelgusi ishlarida omad va zafarlar tilab qolamiz. Do'stlar, ushbu aktrisa haqidagi ma'lumotlar sizlarga qanchalik ma'qul bo'ldi? Buni rolikka like orqali baho berish va izohlarda o'z fikrlaringizni qoldirish bilan bildirib o'ting.